Assalomu xorazm musiqiy dam olish dasturi ananasiga sodiq qolamiz. Chiroyli tarona bilan dasturni boshlash niyatidamiz, istagidamiz va buning uchun ustozlar ta'limini olib, bugungi kunda ustozlar yo'lidan borib, chiroyli ijodlarni erga xalqqa taqdim qilib kelayotgan ijodkorimiz Arslon Otajonov bugun studiyamiz mehmoni bo'lmoqdalar. Xush kelibsiz deymiz sozandalarimizga ham. Sizlar tomoningizdan yo'llanadigan chiroyli tarona bilan bugun yurtdoshlarimiz xonadoniga fayzu barakat ulash niyatidamiz. مرحبا مرحبا مانا بودن اول وقتم آشنا سنین برل بلغم دی بان بار خانا نیچه وعدلر زایر ایدین مانا بودم کن کلب حاکم روانا Qilursan menga zulm birla japo yay Nadin vaqtinga aylamasan vafo Sening birla bo'lg'in deding subhishonam روختی جسمی چرا مکانم کلای وصل دیگ بارها شاد کنم نچه تندر بویقل ایلا پرام بخالیندن مزگه سار خرام ای ندین نختیه ایلا محسن وفام Thank you.
رحمت من تاجری کار کلامان سرسان که سالبندی سلامت بونید مسی جادی پرواز دیم و دستور دامن دبزبلن برگه بولب یوتاشتر مزگه چرالی ترانه‌لر تقدیمات ده دوامیت است.